Azat Nazar mikrofon oldu Sarvar Usmon. Afg'onga jahl berding, Hindga husnu latofat. O'zbekka qorin berding, nafs berding benihoyat. So'ngi yo'q sabr berding, toshdan qattiq jon berding. Mehnat mashaqqat berding-u, rohat bermading faqat. Bugun mana shu satrlar muallifi o'zbek siyosiy, ijtimoiy, badiiy tafakkuri tarixidagi noyob, betakror, benazir hodisa o'zbek xalq shoiri va hofizi Dadaxon Hasanov ozod nazar mehmoni. Dadaxon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi eshitirishimizni muqovasigina ozod nazar, uning mazmuni har doimgidan farq qiladi. Eshitirishning yana bir mehmoni jurnalist Jahongir Muhammad. Assalomu alaykum Jahongir aka. Va alaykum assalom. Mana ikkalangiz ham Amerika Qo'shma Shtatlaridan, hozir Dadaxon aka turgan Texasda tong sahar soat 4, siz yashab turgan Virginiyada soat 5, Pragada soat 11, O'zbekistonda soat 2. Shunaqa okeanlararo gaplashib turibmiz. 13 noyabr bugun, bundan 2 kun oldin 11 noyabrda Dadaxon Hasan 75 yoshga to'ldilar. Dadaxon aka, yubiley muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Alloh muborak qilsin, rahmat sizga. Tabriklaymiz. Jahongir aka, men aytdim, o'zbek siyosiy, ijtimoiy, badiiy tafakkuri tarixidagi betakror hodisa dedim Dadaxon akani. Hodisaning betakrorligini albatta siz aytib berasiz. Hozir suhbatni men Dadaxon akadan boshlamoqchi edim. Dadaxon aka, Ulabay. Bugun siz uchun alohida ataylab bir jigal savollar tayyorlaganim yo'q. Men shunchaki so'z birikmalarini aytaman. Dadaxon Hasan va degan so'z birikmalari bo'ladi. Shu so'z birikmalaridan kelib chiqib, o'zingiz istasangiz gapirasiz, istamasangiz boshqa so'z birikmasiga o'tamiz. Birinchi so'z birikmasi Dadaxon Hasan va Amerika Qo'shma Shtatlari. Tinglovchilarimiz qiziqayotgani bo'lishi tabiiy. Nima uchun Dadaxon aka 75 yoshini Amerika Qo'shma Shtatlarida kutib oldi degan? Yani şuraya bulduk da tahkir etti, biz nevaralar yaşaydı Amerika'da, kızım yaşaydı. Şuraya biz neyin taylıp kıyanıydı, şuraya da kurganı kıygen ben hazır. Vaktin çiğitte turup ben. Birinci Mart'ta buluşuyuz mu Amerika'da? Yo, bu 7. Mart'ta geliş. Oho, oho. Hayır geriyem de kop kıygen ben. Amerika çubuk kopsuz. Amerika yaktı memleket. Nimesi yakşı? Bana yakşı dediyiz. Yakşı dediyiz, nimesi yakşı? Bu eng yaxshisi sokin joy ekan, sokin, havolari muloyim, tinch, osoyishtalik. Biz asabingizga tegadigan bitta hodisalar yo'q. Biroq sizga qovog'ini solib, zahar bilan qaramas ekan, hamma tanisa tanimasa kulib salom beradi. Kulib salom beradi, kulib salom olar ekan. Mana shu jihatlari bilan menga yoqdi Amerika. Bu yerda mana u sanoat, oziq-ovqat sanoati Muharif sahası da çıralı gölge koyulgen eken. Çünkü balalar ertadan keç keçe maktabda ders değerliydi nevarilerim. Elbette bunlar gelecek parlak bulatdı bunlardı. Dadaxon aka, siz de bir tabi nazik adam üçün hiç kanaka bir salvi cihatını körmadım degen gapni sizden eşitiş adam işanış kıyın. Nahot ki sizge yokmagan cihat körünmadı hiç kanday Amerikanı. Yoqmagan joyini ko'rmadim hozircha. Yoqmagan joyi ko'rinsa qaytib ketaveramiz-da shu. Ha, yaxshi. Ha, yaxshi. Dadaxon aka, keling Jahongir akani eshitaylik. Sizni maqtaymiz bugun. Faqat maqtaymiz. Rahmat. Jahongir aka, marhamat qiling. Maqtov shirin og'u shirin o'ldirar degan ro'parti. Maqtovringlar mayli. O'ldirmaydigan qilib maqtaymiz-da Dadaxon aka. Xayriyat. Jahongir aka, marhamat qiling. Endi albatta siz aytgandek shu Dadaxon akaning yubileylari hozir O'zbekistonda juda katta miqyosda tantana qilinishi kerak edi. Agar Shavkat Mirziyoyevning o'rnida men bo'lganimda mana shunday bir O'zbekistonda katta bir to'yni boshlagan bo'lar edim, chunki mana Amerikada Bob Dylan degan bir odam bor. Bu odam o'zi she'r yozadi, o'zi musiqa yozadi va o'zi qo'shiq qilib aytadi.
Mana shu uning she'rlari hammasi ijtimoiy, siyosiy she'rlar. 2016-yilda shu odamga Nobel mukofotini berishdi. Chunki bu odam o'sha xalqning dardini kuylagani, xalqni namoyishlarga olib chiqqani, o'sha xalqni fikrlarini hukumatni qulog'iga yetkazgani uchun. Men o'ylaymanki, men ba'zan solishtirib qolaman, shu Dadaxon akani ham hamma jihatlari mana shunga to'g'ri keladi. Bundan o'tadi hattoki, chunki Dadaxon aka ham o'zlari she'r yozadilar, o'zlari musiqa bastalaydilar, o'zlari aytadilar. Chunki bunaqangi haqiqatan ham noyob iste'dod juda ham kam bo'ladi. Men Dadaxon akani 70-yillarda boshida eshitganman. Birinchi Toshkentga kelgan paytimda O'zgaradokda talabalar shaharchasida hammada haligi magnitofon bo'lardi, derazamda chetiga qo'yib baland qilib qo'yardi. Qayoqdan qarasangiz o'sha yerdan Laylo degan ashula eshitilardi-da. Hamma yaxshi ko'rardi shu Dadaxon akani ovozlarini. Juda ham bir tiniq ovoz. Mana men o'zim ham bugungacha mana shu 3ta qo'shiqchini ovozini eshitaman. Dadaxon akanikini esa har kun kechqurun qo'yib uxlab yotishdan oldin eshitaman. Keyin mana Faxriddin Umarov, Tavakkal Qodirov. Lekin baribir Dadaxon akaga keladigani yo'q, chunki qolgan hamma qo'shiqlarda, san'at asarlarida o'sha sevgi, muhabbat bo'rtib tursa, Dadaxon akada o'sha xalqni dardi, o'sha bir ijtimoiy fikr oldinga hali suriladi. Rahmat Jahongir aka, shu joyda siz gapingiz bo'laman. Dadaxon akani o'zidan so'raylik. O'sha Laylo qanday qilib Uyg'on Turkistonga o'tib ketdi? Dadaxon aka. Endi yoshligimizda sudbelli paytimizda Laylo qo'shig'ini aytdim, Marov parti she'ri bilan. U bizda universitetda, o'sha fakultetimizda badiiy havaskorlik to'garagi bo'lardi. Studentlar chetga kelib, o'sha soz solib qo'shiq aytardik. Ana shu kunlardan bir kunda robam qatnashardi o'sha to'garakka. Dadaxon aka, uzr, Dadaxon aka. Dadaxon aka, Laylo qo'shig'ini tarixi haqida shu qadar ko'p yozilganki, hozir vaqtimizni bekor o'sha tarixga burmaylik. Men so'ramoqchi bo'lgan narsa boshqa narsa. O'sha Laylo bilan tanilgan Dadaxon Hasanov qanday qilib Uyg'on Turkiston degan ashulalar aytadigan qo'shiqchiga aylandi? Shuni so'ramoqchiman. Ha, men endi meni chekimga tushgan ekanda shunda ijtimoiy, siyosiy qo'shiqlar aytish, mana shu xola xolasa Toshkentga kelib o'qishni boshlagandan keyin nazarim ko'zim ochildi shekilli. Shoirlarni, yozuvchilarni ko'rib, ular bilan muloqotda bo'lib, shu milliylik qo'shiqlardan keyin ijtimoiy, siyosiy qo'shiqlarga o'tdim. Chunki men o'shanda anglagan edim, bizning mamlakatimiz, bizning Turkistonimiz ruslarga koloniya ekanligini, qaram ekanligini, bu go'zal yurt bosib olinganligini bilib anglaganimdan keyin qo'limdan kelgani qadar ijtimoiy qo'shiqlarni aytdim. Oy zulm zulm zulm, nega bog'laysan qo'lim? Oy zulm zulm zulm, nega bog'laysan qo'lim? U so'zimdan qaytmasman, deb haqiqatni yo'lim. O sözümden kaytmasman, çin hakikat duruyorum. Azatlı koşullarını aittim. Şu, beni davet kıldı da bana şu düşüncelerim. Koşuğa işte davet kıldı. Bu ayete başladım. Elbette lirik koşullarını aittim diye koşup aittim. Ulan unutkenim yok. Bununla beraber içtimai koşullar diye aittim. Jahongir aka, işte yapsız mı? Eshityapman. Mana Dadaxon aka tushuntiryaptiki, o'sha yurtimizni bosib olinganligini tushunganimdan keyin shunaqa qo'shiqlarni aytishni boshladim deyapti. Endi qayta qurish yillarida bu haqda gapirmagan, yozmagan shoir yo'q edi-yu, lekin Dadaxon Hasanov bo'lgani yo'q boshqalar.
Nima uchun Dadaxon Hasanov bo'ldi? Dadaxon Hasanov. Dadaxon Hasanov bevosita shu o'zi aytgan gapni amalda ham qilishga harakat qilgan odamlardan biri bo'lgani uchun. Chunki mana biz bilamiz, shu birlik xalq harakati shu qayta qurish yillarida, mustaqillikni avvalida butun haligi xalqni titratgan harakat edi. Shu harakat Dadaxon akaning uylarida tuzilgan. Bu kishi o'zlari bu haqda gapirib berishlari mumkin. Men shu yerda faqat bitta boshqa bir narsani gapirmoqchiman. Bu o'sha qayta qurish yillarida Dadaxon akani juda bir mashhur kasetalari chiqdi. Hali Mikhail Sergeyevich Gorbachevga nima qilib, Mikhail Sergeyevich Gorbachevga nidolarim bor degan juda mashhur edi. Biz deputat bo'ldikda bizni Ismoil Hakimovich bu Jo'rabekov mehmonga chaqirdi. Ahmadjon aka Muxtorov bilan bordik. Borgandan keyin uni umr yo'ldoshi Sorapadan men so'radim, magnitofon bormi desam, bor dedi. Haligi kasetani qo'ydim. Endi boyaq suhbat ham bo'lmadi, faqat Dadaxon akani eshitish bo'lib ketdi. Bu dahshat ekan-ku dedi shunda Jo'rabekov, menga tashab keting buni, men eshittiraman. Chunki bu nima oqsoqolam dedi. Gorbachevni yomon ko'rib turibdi, joy yoqib ketadi bu narsa, men albatta eshittiraman deb olib qoldi. 3-4 kundan keyin ko'rgandan keyin siz menga nimani beruvdingiz dedi. Ha nimani beruvdim desam, ha bu sizni birlikchi ekan-ku, birlikchi tuzgan, birlik tuzgan odamlardan bittasi ekan-ku dedi. Ha men aytdim, ha shunday o'zi qo'shiqlardan ham bilmadingizmi desam, lekin mayli baribir ham dedi, ovoziga tan beribdi. Kasetingizni olib qoldi, kasetni haligi bermadi. Bu judayam dahshatli zo'r ovoz ekan, judayam dahshatli gaplarda aytar ekan, bu kuchli ekan deb olib qoldi dedi. Davomini Dadaxon akadan eshitaylik. Hozir endi Jahongir aka tilga olgan bir voqeani bir aniq tiniq aytib qo'yaylik. Demak 89 yil 11 noyabr kuni Birlik xalq harakatiga sizni xonadoningizda asos solingan, lekin bu voqeani ham cho'zmoqchi emasman. Jahongir aka, tilga olgan jihatlarga qo'shadiganingiz, keyin boshqa bir savolim bor. 1988-86-87 albatta bu Gorbachevning qayta qurish, oshkoralik, demokratiya siyosati o'rtaga chiqdi. Mana shu siyosat bizni mana shunday bir ozodlik harakati, mustaqillik uchun harakat boshlashimizga sabab bo'ldi. Men o'zi anchadan buyon o'ylab yurardim, qandaydir bir uyushmami, bir harakatmi tuzaylik deb bir ikkita shoir yozuvchilar bilan hanga maqib qilardik. Shu Gorbachevning siyosati bizga turtki bo'ldi. Mana endi zamon keldi deb Ropart bilan gaplashib, hangamalashib, kimlarni qo'shamiz bu harakatga, kimlar bo'ladi deb shoir yozuvchilarni ro'yxatini qildik. Mana shu shoir yozuvchilar bilan hammasi biz birma bir gaplashib chiqdim. Shunaqa bir harakat uyushmami tushsak deb. Keyin mana shu 11 noyabr kuni meni tug'ilgan kunimda uyimga yig'dil bari yozuvchi shoirlarni 15-20 yig'ib kelib, shu yerda keyin o'sha vaqtda birlik deyilmasida xalq jabhasi deb atagan edik. Yig'ib bizni uyda keyin shu harakatni tashabbus guruhini tuzdikda, bir 12-13 kishi tashabbus guruhini a'zolari bo'ldi. Mana shu yerdan boshlangan shu harakat. Dadaxon aka, birlikni tarix haqida ham juda ko'p yozilgan. Shuning uchun to'xtatmoqchiman bu mavzuni shu joyda. Men so'ramoqchi bo'lganim boshqa jihati. Mana sizni kasetangizni Ismoil Jo'rabekov olib ketib kattaga, ya'ni Islom Karimovga eshittirgan ekan. Shu joyda men sizga aytmoqchi bo'lganim boshqa bir so'z birikmasi. Dadaxon Hasanov va Islom Karimov. Shundan kelib chiqib bir aytadigan gapingiz bormi Islom Karimov bilan bog'liq? Yo, Islom Karimov bilan bog'liq muhim bir gapim yo'q-u. Haqiqatda ham o'sha 1990-yili 4-yanvar kuni meni chaqirishgan devonga. Devonga kelib kelganman. Men biz haligi Hamid degan kotib bo'lardi. Ideologiya bo'yicha kotib. Shu kabinetiga kirib hangamaqa o'tiruvdi, telefon bo'ldi. Tilponda u kishi suhbat yaxshi ketyaptimi, qanday ahvollar dedi, suhbat yaxshi ketyapti, olib chiqib yoningizga Dadaxon akam dedi, olib chiqing dedi. Keyin qo'limdan yetalab yuqoriga chiqdik.
bir soatcha yaqin suhbatlashganimiz esimda bor. Bu 99-yil bo'layotgan gap, a? Ha, 90-yil, 90-yil. Ha, 90-yil deb gap, ha. Unda Sovet davri edi hali, Sovet davri edi. Qanaqa suhbat bo'lgan? Nimani gaplashgansizlar? Endi suhbatda faqat u kishi gapirgan. Men shu nima qilish kerak, mamlakatni qanday qilish kerak? Hamma qiladigan ishlarini gapirib bergan menga. Go'yoki men so'rayotgandek u kishilar. Men uni unday qilaman, buni bunday qilaman, uni qilaman deb o'sha rejalarni menga aytib bergan. Men faqat shu ikkita gapni orasiga qo'yish imkoni bo'ldi. Mana u Tojikistondan kelgan odamlar, yozuvchi shoirlar Samarqand biziki, Buxoro biziki deyapti ekan. Shunga ruxsat bersangiz Samarqand, Buxoroda borib stadionda konsert qilib, shoirlar she'r o'qisa, men qo'shiq aytsam. Yo'q, bu Samarqand, Buxoro bitta o'zbekniki emas, tojikniki ham. Hammamizni vatanimiz deylik, dedim xolos. Anaki u kishi javob qildiki, undan tashvish qilmang. U kelayotgan samolyotni men osmonda turib qaytarib yuboraman. U pastga tushirmayman aeroportga, deb gapirdilar. Yo'q deydi. Shundan keyin u o'shanaqa g'alva gaplar bo'lmay to'xtadi shekilli. Keyin bir-birlikchi bola Rishtonda qamalib qolgan ekan. Bir-birlikimiz qamalib qopti, shuni ayting qo'yib olsin dedim. Kraynovga aytdi, uni Rishtonda qutdi degan bolani qamab qo'yishibdi, uni aytgin chiqarish borsin dedi. Ertasiga uni qamoqdan chiqaribdi. Shu ikkita gap ayta oldim xolos, qolganini hammasini o'zlari gapirdi. Jahongir aka, marhamat qiling, to'xtab qolgan joyidan o'zingiz fikringizni. Dadaxon aka, mana men ko'pchilik balki biladimi yo'qmi, men Toshkentga kelgan paytlarimda Dadaxon aka har holda Sovet O'zbekistoni gazetasida ishlardilar, adabiyot bo'limida. O'sha paytda bir kitoblari ham chiqqan edi. Dadaxon aka, o'sha kitobingiz nomi nima edi? Birinchi kitobim Shayda ko'nglimida. Undan keyingisi Chamanimdan ayirma, Ney shoirlardan soylari. Birinchisi o'sha Shayda ko'nglimida. Kichkinagina kitobcha chiqqan. Lekin mustaqillik yillaridan oldin kitoblaringiz chiqib, mustaqillik yillarida kitoblaringiz chiqmadi, a? Yo'q, yo'q. Oxiri 90-yilda chiqib, bahor kelar bog'larga degan. Shundan keyin to'xtab qoldi hamma yo'q. Endi mana Amerikaga keldingizda juda bir qiziq voqea yuz berdi. Dadaxon aka Amerikada shu o'zingizni talabalik yillardagi do'stingiz bilan uchrashib qoldingiz. Shu yerda ham ikki og'iz gapirdingiz. Alohida so'ramoqchi edim. Mana siz o'zib ketdingiz, Jahongir aka. Men internetda oldin Abdulorif bilan Dadaxon akaning ikkalasini suratini ko'rdimda, keyin Abdulorif bilan Ismat Xushov yaqin bo'lgani uchun men Ismat Xushovni o'rtaga solmoqchi bo'ldim. Ikkalasi bilan bir suhbat uyushtiraylik deb u kishi javob berdi. Ismat Xushov 24-oktyabrda bundoq deb yozdi. Assalomu alaykum Sarvar aka, Amerika ovozidan Odiljon ham mendan iltimos qilgan edi, Abdulla aka ko'nmadilar, men Ozodlik va BBClar so'rasachi deganda yo'q deb javob berdilar degan javobni qildi. Shu bilan to'xtab qolgan edi. Endi undan keyin o'sha hammamiz biladigan voqealar bo'lib ketdi. Demak, navbatdagi so'z birikmasi Dadaxon aka, Dadaxon Hasanov va Abdulla Oripov. Abdulla Oripov bilan o'sha Amerikada uchrashganinglarda nimani gaplashdinglar? Agar mumkin bo'lsa. Albatta mumkin, albatta. O'tgan bir o'zbeklarimiz bir piknik degan narsa bor ekan bu yerda. O'zbeklar yig'ilib osh qilib yeyishar ekan. Shu yerga bizni taklif qildi, men bordim. Qizim bilan bordim. O'sha yerda shu Amerikan shu Texasda qitirgan nechta o'zbek bo'lsa, hammasi keldi bola chaqalari bilan. O'sha yerda ne o'tiruvdik? Abdulajon kelib qoldi. Mashinadan tushirib, uni ikki kishi ikki yog'idan ko'tarib olib kelishdi. Shunda o'tirdik. Yonma-yon o'tirib ushbu ocha hangama qildik, yog'dan bog'dan o'tgan kunlardan, bugungi kunlardan hangama qilib suhbat qildik. Abdulajon bilan juda yaxshi ko'rishdik, chunki sog'inishib qolgan edik. Mana shu mustaqillik uchun kurash boshlaganimda 88-89-yili o'sha harakat, birlik harakati, sayi harakatlarimiz u kishiga yoqmagan edi. Yoqmay sal oramizda sovuqchilik tushib, u kishi o'zi mendan olib qochib qoldi o'zini. Men ham endi gap tegmasin Abdulajonga deb yaqin bormadim. Oraga mana 25 yil o'tib ketdi. Qarang, hashpash deguncha 25 yil o'tibdi, biz hatto shu 25 yil orasini ichida qoramizni ko'rmadik bir birimizni. Uzoqdan ko'rmadi Abdulajonni,
u meni uzoqdan ham ko'rgan yo'q. Shu qadar o'tib ketdi vaqt, qarang, bir pasda 25 yil o'tib ketibdi. Ha, endi mana shu yerda birinchi marta ko'rishdik-da, men o'ylovdim, endi o'sha mustaqillik uchun kurashdik, qolaversa keyingi hukumatimizga ham bunday ma'noda nima bo'ldik, nisbiy salbiy harakatlarda bo'ldik. Mana Islom Karimovga, siyosatiga men bilan ko'rishmasa kerak deb o'ylovdim. Yo, yaxshi xushalashib yaxshi ko'rishdik, 3 soat o'sha yerda o'tirib faqat ikkalamiz suhbat qildik. Abdulajon bilan albatta men studentlikdan oshna bo'lganman. Birinchi kelganimda men 59-yili universitetga kirolmaganman, imtihondan yiqilganman. O'shanda ko'rganman Abdulajonni. U kirib ketgan. Undan keyin yanagi yilga men tayyorgarlik ko'rib universitetga hujjat topshirdim. Bu 60-yil edi. Unda Rauf bilan ko'rishganman, Rauf Park mana. Unda tanishib oyini bo'lganman. Ana 3-yili 61-yil universitetga kirdim. Mandatdan o'tdim. 1-sentabrga Abdulajonni ham universitetda ko'rdim. Rauf Park'ni ham universitetda ko'rib oynagarchiligimiz boshlanib ketdi. Hali-hanuz oynagarchiligimiz davom etib kelayotgan edi. Dadaxon aka, 3 soat gaplashdik deyapsiz. 3 soat. Ha? Abdulla akani qaysi gaplari yodingizda qoldi? Nima o'sha umrini so'nggi kunlarida u kishini nima qiynagan edi? Nima qiynayotgan edi? Kishini qiynagan, u kishini qiynayotgani u tobi yo'q edi, betobida. Nima kasalingiz borsam shu adenoma kasalligi bor ekan menda dedi. Keyin jigari kasal ekan jigari. O'g'lidan so'radim Ilhomdan, dadang nima kasal bo'lsa adenoma dedi. Adenomani olib tashlasa bo'ladi-ku desam, olib tashlab bo'lmas ekan dedi. Shunda bildimki, demak adenomada jiddiy bir kasallik bor ekan deb o'ylaganman. Keyin o'tgan gaplar, avvalgi usullikdan gapirdik, ish vaqtidan gapirdik. Mana shu gaplar bo'ldi, unga jiddiy muhim gap bo'lmagan. Bunga aytdimki, mana endi yangi prezident bo'lyapti, xudo xohlasa vatanga borasiz. Mana u Yillar armoni degan kitobingizga o'xshagan kitoblarni o'nlab chiqarasiz, nashr qilasiz. Desam, endi boraylikchi, avval etib ko'raylikchi, sharoitga qaraymiz-da, dedi. Oldi qochdi va yengil-yengil gaplardan gaplashib o'tirdik. Kishining tobi yo'qligi uchun ko'p savol bermadim, ko'p qiynamadim. Tushunarli. Jahongir aka, men bugungi suhbatga tayyorlanish jarayonida juda ko'p narsalarni o'qidim, ilgari o'qiganlarimni yana takror o'qidim, dadaxon aka to'g'risida yozilgan nima bo'lsa o'qib chiqdim. Men o'qigan narsalardan birida hozirgina dadaxon aka aytgan voqea ham bir avtor tomonidan batafsil yoritilgan. Abdulla Oripov bilan dadaxon Hasanovni orasi buzilib qolishi tarixi yozilgan. Shuning uchun hozir men dadaxon aka aytgan gapga bir tasdiq olaroq, bir uchinchi tomondan tasdiq olaroq aytayapman xolos bu gapni. Jahongir aka, mana bir tomonda Abdulla Oripov, ikkinchi tomonda dadaxon Hasanov. Ikkita tengdosh, ikkita hodisa, bir-biriga o'xshamagan hodisa. Shu ikki hodisani nimasi umumiy, nimasi mushtarak, qanday farqlari bor? Qaysinisi nimasi bilan qadrli? O'zbek uchun. Endi o'zbek uchun har ikkalasi ham o'sha ijodi bilan qadrli, lekin dadaxon akada mana o'sha shu ijodni yana ijro etish qobiliyati ham bor. Mana shu tomonlari yana ham bo'rtib turadi. Bilasiz, men suhbatimizni o'sha Nobel mukofoti Bob Dylan bilan boshlagandim Amerikada. Mana shu odamga Amerikada berilmagan unvon qolmagan. Mana yaqinda hattoki Barak Obama unga o'sha ozodlik medalini berdi. Bu eng oliy darajadagi orden mukofot hisoblanadi. Men umid qilardim, masalan, o'sha Dadaxon Hasanga ham O'zbekiston qahramoni unvonini berish kerak, chunki O'zbekiston mustaqilligi uchun o'sha butun ijodini, butun faoliyatini, butun umrini shu odam bag'ishladi. Haqiqatan ham bu odam qahramonlik qildi. Bu odamni bir qamoqqa kirib chiqishlarini o'zini sanasangiz qanchadan qancha bo'lib ketadi. Men o'zim esimda bor, 2006-yilda qamalganlarida o'sha Xayriddin Sultonovga ochiq xat yozgan edim. Bu shunday bir o'zbekni vijdonini qanday qilib qamab qo'yasiz degan gapni yozgan edim o'sha paytda. Dadaxon aka haqiqatan ham shu o'zbekni vijdoni bo'ldilar. O'sha saroyda xizmatida bo'lmadilar. Ya'ni saroyga bir deylik
qulluq qilmadilar, zulmga qulluq qilmadilar. Mana shu tomondan dadaxon aka o'sha buyukligi mana shunda. Dizik mutatlar o'tib ketdi. Faryodlarim falaklarga qadar yetdi. Yo borib hatto suyak dan ham o'tdi. Yo borib hatto suyak dan ham o'tdi. Prezidentning iste'fosin so'rayman bugun. Yurtboshining iste'fosin so'rayman bugun. Elim dodu faryodlarin tinglasam birdam. Yurak bag'rim qonga to'lib bo'zlayman men ham. Bu kunlarga chidamaydir hatto tosh odam. Bu kunlarga chidamaydir hatto tosh odam. Prezidentning iste'fosin so'rayman bugun. Shuning uchun men juda umid qilamanki, agar haqiqatdan ham O'zbekistonda bir rejim o'zgaradigan bo'lsa, haqiqatdan ham podsho xalqqa quloq soladigan bo'lsa, prezident o'sha odamlarga haqiqatdan ham quloq soladigan bo'lsa, o'sha Dadaxon Hasanni butun obro'yini, butun o'sha shon sharafini hammasini tiklab, butun xalqqa ko'rsatib yo'l berish kerak. O'zbekiston televideniyasiga, O'zbekiston matbuotiga hammasiga yo'l berish kerak, chunki Dadaxon Hasan haqiqatdan ham bir noyob qobiliyat egasi, haqiqatdan ham xalqni nolasi, xalqni nidosi, shu xalqni vijdoni. Agar biz buni inkor qiladigan bo'lsak, demak qolgan hamma gaplarimiz yolg'on. Dadaxon aka, mana Jahongir aka aytgan maqtovlarga men ham qo'shilaman, samimiy maqtovlar. Rozi bo'ling, yuzingizga aytyapmiz bu maqtovlarni. Suhbatimiz ham yakuniga yetay deb qoldi. Hozir mana Texasdasiz, O'zbekistonga qachon qaytasiz? O'zbekistonga bir oydan keyin qaytamiz, Xudo xolasa. Ammo saylovga ovoz berish niyatlari ham bor, a? Saylovda. Albatta-da. Kimga ovoz berasiz? Mirziyoyevga ovoz beramizda. Endi eshitirishlarda aytganman, Shavkat Mirziyoyevga zo'r mamnuniyat bilan ovoz beraman deganman. Boramiz, Xudo xolasa ovozni beramiz. Chunki u yosh yigit, hali dashti odami, dashti odamini bag'ri keng bo'ladi. Unaqa avvalgi podshoga o'xshab maydaga bo'lmaydi ularda, maydagashlik bo'lmaydi. Bu kishini men taniyman, yaxshi bilaman. Yangi rayonimizga hokim bo'lib kelganda parlamentga bizni mahalladan saylangan deputat bo'lib. Shunda biz ko'rishgandik, ozroq suhbatlagan edik. Shunda bilganman u yigitni qanaqaligini. Men Xudo xolasa men adashmayman. Ha, yaxshi. So'nggi so'z o'rnida Jahongir aka, agar bironsa demoqchi bo'lsangiz, o'zi aslida aytib bo'ldingiz, asosiy gapni aytib bo'ldingiz. Endi faqat endi mana shu 75 yillik bilan yana bir marta qutlayman. Buni aslida o'sha xalqimiz juda katta yubiley qilishi kerak. Bu kishini mana 100 ga yaqin ijtimoiy siyosiy qo'shiqlari bor. Mana shu qo'shiqlarni hamma eshitishi kerak. Dadaxon aka, sizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. 80 ni nasib bo'lsa mana hammamiz birgalashib O'zbekistonda juda katta qilib nishonlaylik. Butun o'sha xalqimiz sizni bag'riga bosadigan bir katta tantanalar bo'lsin, o'sha kunlarga yetkazsin. Jahongir aka, rahmat. Dadaxon aka, sizga katta rahmat. Ko'p yashang, sog'lom yashang. Rahmat sizga. Sizlarga ham rahmat. E'tiborlaringiz uchun rahmat sizlarga. Xayr, rahmat. Xayr. Xo'p, rahmat sizlarga. Sog' bo'ling.